بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, bugun Allohdan madad so'ragan holda Alloh subhanahu va taolani Ar-Rahman Ar-Rahim ismi sifatlari orasida suhbatlashamiz. Alloh taoloni Ar-Rahman Ar-Rahim ismi Qur'onda juda ham ko'p o'rinda zikr qilinadi. Xossatan har bitta surani boshida mana shu ism sifatlar keladi. Bismillahir-Rahmanir-Rahim deb har bitta sura boshlanadi. Illa Tavbadan tashqari. Allohning huzurida bu ismni sha'ni nihoyatda ulug'. Hattoki o'sha Ummul Kitob bo'lgan Fotiha surasida Alhamdulillahi Robbil Alamindan keyin Ar-Rahman Ar-Rahim deb keladi. Biz bilamizki, Fotiha surasida Alloh taolaning eng ulug' ismlari zikr qilingan. Bu ismlarni ichiga qolgan ismlar kirib ketadi. Shuning uchun Ar-Rahman Ar-Rahim ismini ichiga butun rahmat ismlari, butun go'zal ismlar o'zi kirib ketadi deyiladi. O'zi Alloh kim deb savol berilsa, u Ar-Rahman Ar-Rahim deyish o'zi kifoya qiladi deydi ulamolar. Xuddiki Alloh taolo bir oyatda aytgani kabi, Huvallohullazi la ilaha illa hu alimul g'aybi vash-shahada huvar-Rahmanur Rahim. Alloh undan o'zga iloh yo'q bo'lgan zot, g'ayb bo'lgan narsani va oshkora bo'lgan narsalarni bilguvchi va u Ar-Rahman, eng mehribon, Ar-Rahim, eng rahimli bo'lgan zot. Va boshqa oyatda va ilahukum ilahu vahid la ilaha illa huvar-Rahmanur Rahim. Sizlarning ilohinglar yakka iloh, undan o'zga iloh yo'q va u Ar-Rahman Ar-Rahim, nihoyatda mehribon va o'ta rahimli bo'lgan zot. Va boshqa oyatda tanzilun minar-Rahmanir Rahim, ya'ni kitob Qur'on eng rahimli bo'lgan, eng mehribon bo'lgan zot tarafdan nozil bo'ldi. Endi bu ikki ismni ma'nosi haqida suhbatlashadigan bo'lsak, va farqi, nimada farqi? Ya'ni Ar-Rahman ismi nimaga dalolat qiladi? Ar-Rahim ismi nimaga dalolat qiladi? Ar-Rahmandagi Allohning rahmati butun xaloyiqni o'z ichiga oladi. Bunga mo'min ham, kofir ham, fojir ham, solih kishi ham, yaxshi yomon hamma kiradi. Hattoki hayvonotlar bo'ladimi, jinlar dunyosi hammani qamrab olgan bu rahmat Alloh taoloni. Alloh taologa osiy bo'lgan kishilar, Alloh taoloni so'kkan kishilar, odamlar, insonlar ham, Alloh taologa kufr keltirganlar, noshukur bo'lganlar ham Allohning ne'matini yeydi. Alloh yaratgan bu dunyoda yashaydi, undagi lazzatlardan foydalanadi, farzand ko'rishadi, turmush quradi, to'g'rimi? Hammani shuning uchun qamarib olgan degani bu rahmat. Lekin Ar-Rahim ismi bu xos bo'lgan rahmat Alloh taoloni. Bu faqatgina mo'min bandalari uchun qo'llanilar ekan. Va kana bil mu'minina rahima dedi Alloh taolo. Va u mo'minlarga o'ta rahimlidir. Allohning bu rahmati, xos bo'lgan rahmati nimada ko'rinadi deyiladigan bo'lsa, bir bandasini gunohlariga tavba qilib iymonga kelishiga tavfiq berishida va u bandasi to'g'ri yo'lda, hidoyatda sobit qadam turishligi, har qanaqa musibatlarga sabr qilib toki joni uzilgungacha mana shuni ustida sobit turishligida mana shu narsada ko'rinar ekan. Allohning rahmatini kengligi. Va rahmati wasi'at kulli shay dedi Alloh taolo. Rahmatim hamma narsani qamrab olgan dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir hadisda aytdilarki, Alloh taolo 100 ta rahmatni yaratdi va shundan bir qismini yer yuziga, jinlar bilan insonlarga ustiga nozil qildi. Sochildi, ya'ni bu rahmat hammaga. Insonlarga ham, jinlarga ham, hayvonot dunyosi, hasharotlar, hamma narsaga. Mana shu tufayli hammani orasida hamdardlik bor, o'zaro rahm shafqat bor. Hattoki hayvonlar o'zini bolalariga rahm qiladi. Va qolgan 99 ta rahmatini Alloh o'zi huzurida saqlab qo'ydi. Kim uchun? Qiyomat kuni mu'minlar uchun. Qarang, Imom Buxoriyda bir hadis keladi. Unda Nabiy sallallohu alayhi vasallamga asrga tushgan odamlarni taqdim qilib ko'rsatishadi. Shuni orasida bir ayol bolasini qidirib yurgan bo'ladi. Yo'qotib qo'ygan bolasini. Kuzatib tursalar, haligi chaqalog'ini topganidan keyin bag'riga bosib emizish boshlaydi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam shu ayolga ishora qilib sahobalarga aytadilarki, shu ayolni o'zini farzandini olovga uloqtirishiga nima deysizlar deganlarida, yo'q deyshadi sahobalar.
Allohga uloqtirmaydi deyishadi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, Allohu arhamu bi ibadihi min hadihi li waladiha. Alloh bandalariga bu ayol o'zini farzandiga bo'lgan rahmidan ko'ra rahimliroq deydi. Ya'ni Alloh arhamur rohimin bo'lgan zot, rahmlilarni eng rahimlisi degani. Undan rahimliroq hech kim yo'q. Ayrim odamlarni uchratasiz, ularni gunoh, ma'siyat ustida ko'rsangiz va ularga ozgina va'z qilib, ularga da'vat qiladigan bo'lsangiz, ey Allohdan qo'rqin, og'ir gunoh bu deb qiyomat kunini eslatsangiz, haligi odamlarni, ey Allohning rahmati keng, Alloh kechirimli, o'ta rahimli, Allohni rahmati hamma narsani qurshab olgan degan gaplarni eshitasiz. Ya'ni oyatlardan, hadislardan keltirishadi va aytishadiki, biz Allohning rahmatidan umidvormiz deyshadi. Vaholanki Alloh bir oyatida aytadiki, va rahmati wasi'at kulla shay. Rahmatim hamma narsani qurshab olgan. Fasa'aktubuha lillazina yattaqun. Men uni taqvodorlar uchun vojib qildim deydi. Taqvodorlar uchun. Inson shunchaki Allohning rahmatidan biz umid qilamiz deyishi bilan rahmatga tushib qolmas ekan. Fasa'aktubuha lillazina yattaqun va yu'tuna az-zakata wallazina hum biayatina yu'minun. Yu'tuna zakata bu yerda zakot berish emas, balki poklanish ma'nosida, chunki makki oyat bu. Ya'ni shirkdan poklanganlar, e'tiqodlaridagi botil tushunchalardan poklangan kishilar, taqvo qilgan kishilar va Allohning oyatlariga iymon keltirgan kishilar. Mana shularga Allohning rahmati deyapti. Shunchaki masalan gunoh ma'siyatda yursa ham Allohning rahmati keng, o'zi kechiradi deyish bilan ish bitmas ekan. Bu masalada boshqa bir oyatda eslasak ham bo'ladi. Innallazina amanu wallazina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatalloh. Albatta deydi Alloh taolo, iymon keltirganlar, hijrat qilganlar va Alloh yo'lida jihad qilgan kishilar, mana o'shalar Allohning rahmatidan umid qilgan kishilar deydi. Allohu g'afurur rahim. Qani Allohning rahmatidan umid qilgan kishilar deb Alloh kimlarni sanadi? Iymon keltirganlar. Buning ichiga barcha iymon rukunlari kiradi. Iymon taqozo qilgan amallar kiradi. Xoh bu qavli bo'lsin, fe'li bo'lsin, tana a'zolari bilan qilinadigan hamma amallar kiradi. Va hijrat qilgan kishilar, ular mol dunyosidan voz kechgan, uyidan voz kechgan, o'z vatanidan voz kechgan, yaqinlaridan uzlatda chiqib ketgan odam nima qilib dinini saqlab, diniga siquv bo'lgan joydan dinga kengchilik bo'lgan joyga komfortini tark qilib hijrat qilgan odamlar. Ya'ni katta qurbonlik bor bu yerda. Va Alloh yo'lida jihad qilganlar deganda, bu jihodda endi martabalari 4 ta martaba bor. Buni bilamiz. Inson nafsi bilan jihad qiladi, shaytonga qarshi jihad qiladi. Ilm o'rganish ham bir jihad, amal qilish bir jihad, da'vat qilish va shu bilan birga din dushmanlariga qarshi jang maydonida urushish jihodi. Oliy bo'lgan martaba. Mana bu amallarni qilgan kishigina bu yerda Allohning rahmatidan umid qilgan kishi deyapti Alloh taolo. Ya'ni Allohning rahmatidan shunchaki divanda yotib bir umid qilib yotilmas ekanda. Alloh bir rahmatidan umidvormiz. Dunyoviy masalada insonlar juda yaxshi tushunadi bu ma'noni. Ya'ni hech kim ishlamasdan yotib umid qilaman Alloh pul berib qoladi o'zi demaydi, to'g'rimi? Rizq sabablariga kirishish kerak deydi. Ishlamasang tishlamaysan deydi. Shunaqa maqollar ham chiqqan, to'g'rimi? Yoki kasal bo'lgan odam davo sabablariga kirmasdan ham o'zim tuzalib qolarman deb yotmaydi. Doktorga boradi, qimmat dorilarni sotib oladi. Ya'ni inson dunyoviy masalalarda sabablarga kirish kerakligini biladi. Lekin nimaga hidoyat masalasida Alloh hidoyat qilib qolar endi biz ham umidvormiz deydi. Lekin Allohning rahmatidan hech qanaqa sababga kirishmasdan turib umid qilib bo'lmas ekan. Nabbi ibadi anni anal g'afurur rahim. Bandalarimga xabar berganki, men gunohlarni kechiruvchi rahimli zotman. Va anna azabi huval azabul alim. Va shu bilan birgalikda azobim alamli azob debdi Alloh taolo. Umid degani noto'g'ri tushunchaga boradi-da inson. Ya'ni hech narsa qilmasdan shunchaki umid qilish degani o'zi xom xayol deb tarjima qilinadi bu narsani. Umid so'zida, ya'ni arab tilidagi o'sha roja so'zida sa'y harakat qilish bor. Ya'ni bir odamni bir narsaga qattiq harakat qilayotganini ko'rsangiz, aytsangiz bo'ladiki, shu narsadan umidvor deysizda. Umidvor bu odam. Shuning uchun shunaqa harakat qilyapti. Endi savol tug'iladi. Qanday qilib Allohga bu ikki ism bilan ibodat qilamiz? Eng qiziq o'zi shu, o'zi nima deydi, mavzuning eng
qaymog'i deydi-ku, eng asosiy maqsad biz o'rganayotganimizdan o'zi ism sifatlarni o'rganishimizdan bo'lgan eng asosiy maqsad Alloh taoloni bu ismlari bilan unga qanday ibodat qilish